مرتی گیت نی کوکسی ده سرسان برگین اتلر دوست و سیوگی ایچی ده قالگن الاولی یوره سویب سلو دل برن آشکار ایتب خسرن کنگل قبرگه برن سالگن الاولی یوره الاولی یوره الاولی یوره یوره الاولی یوره الاولی یوره مرتی گیت نی کوکس ده سرسان برگین اتلر دوست و سیوگی ایچی ده قابگن الاولی یوره Akan telefonu kotarmı yaptı ku? Hop geldiğim pullu. Kolga olasın. Nokta! Korkmayın. Hamas yakışı buladı. Senge. Senge hiç nasıl kımadın mı Sengi? Yok hocam. Yakışı mısın? Ahvalin yakışı mı? İltimas ab çıkıp getin. Yürüyün Sengi. Mullama. Siz ham odam mısınız? Odam mısınız? O'z qizingizning kelajagini barbod qilmoqchimisiz? Onamni o'ldirib qo'yay dedingiz-ku? Shuncha bergan azoblaringizdan keyin qilgan yaxshiligimizga javobingiz shumi? Yaxshilikka yomonlikmi? Meni boshqa ilojim yo'q edi. O'g'lim. O'g'lim demay meni. Siz men uchun o'lgansiz. Unaqa dema bolam. Men shunaqa qilishga majbur bo'ldim. Menga pul kerak edi. Uyalmasdan mana shu gapni aytyapsiz-a? Meni kechir bolam. Kechirim so'ramang. Oldingi qilmishlaringizni zo'rg'a kechirgandim. Endi bu ishingizni hech qachon kechirmayman. Hech qachon. Ali, o'g'lim. Men baribir otangman. Yo'q. Siz meni otam emassiz. Siz o'lgansiz. Eshityapsizmi? O'lgansiz. Gel. Shekra. Bo'g'i. Men uyga qaytib bor yashamayman. Ular meni yomon ko'radi. Men ham ularni yomon ko'raman. Bolam, o'sha uy seni ham merosing. Tushunsang-chi, merosingni olishing kerak. Jonim bolam, u pullar bizga kerak bo'ladi. Ana shu pullarni olsak, keyin mazza qilib yaxshi yashaymiz. Onani ham qidirib topamiz bolam. Jonim bolam. Xo'p degin. Iltimos qilaman. Qasarlik qilmagin bolam. Ha? Ha? Xo'pmi? Xo'p. Bola jonim o'zimni. Bola jonim erkatoyim o'zimni. Ahmoq qizim. Voy, nimalar qilib ketding, qizim? Qarigan chog'imda bola sho'rlikni meni nima holatda tashlab ketding, qizim?
Alo. Alo Ali. Timur. Hayır ki. Kurşa bir keçesi yaplaşı olamız diken diyor. Esinden çıktı mı yok ki? Ben gelip kutup oturum ben seni. O ziyini bas. Uzur, az günçü keç kaldım. Yine kança küçüm geri. Nema, yok ki git uğrayayım mı? Kesetme. Şuna kapıp kaldı diyen beni senge. Ailevi muammalla çıkıp kaldı. Hazır param al. Hop da, kutu yapman tez roke. Hop. Hoş. Nima demoqchi eding? Sevinç bilan bir umr birga bo'lishingga ishonasanmi? Timur. Endinga bizni sevinç bilan to'yimiz bo'ladi. Bizni tinch qo'y. Agar biror narsani o'ylab to'yimizni buzmoqchi bo'lsang, men seni ayab o'tirmayman, Timur. Shunaqa degan? Tushunarli. Demak hammasi tamam. Bu dunyoda har doim g'olib bo'lavermas ekansan. Ba'zida mag'lub bo'lganingni tan olishingga to'g'ri kelib qolar ekan. Timur. Sen shunchaki osongina mag'lub bo'lyapsan? Yaqindagina boshlashga gapiruvding-ku. Bilasanmi? Yutqizishni ham bilish kerak. Yutqizganda ham martlarcha yutqizish kerak. Sen şu gaplarını aytyapsan mı Timur? Ha. Sevgi borasida men senga yutqizdim. Buni tan olaman. Chunki baribir birovni majburlab sevgisiga erishib bo'lmas ekan. Buni endi tushunib yetdim. Timur. Agar shu gaplaring rost bo'lsa, qaytib sevinchni hayotida paydo bo'lmayman deb so'z ber. So'z beraman. Sevinch senga nasib qilgan ekan. Mayli. Baxtli bo'linglar. Omadingni bersin. Mayli. Seni qaytib ko'rmayman deb umid qilaman. Sağ bol. Yapıyor. Oy, Aycan. Oy, bola canım. Xudoga shukr, o'zim o'rgilay sendan bolajonim. Xayriyat. Xayriyat, sog'salomat ekansan, qizim. Oy jonim, sizni sog'inib ketdim. Esonoma bag'rimga qaytdingan, qizim. Ana u iflos nima bo'ldi? O kishini ichki ishlar xodimlari olib ketishdi. Xayriyat, qutilganimiz rost bo'lsin. Yer yutsin bunaqa otani. O şey oldu, yol bop gitsin. Öz bolasını uğurla diye, öz bolasını ya. Oy can, beni geçireyim. Sizinle adam hakkında yapılırken yapılayızı işlemedim. O adamı bunçelik kabıklığını bilmegendim ayı. Oy, oy bola canım, özüm örgüleyim sende. İnsan ama bağrımda kayıtkenliğinden kursanma bola. Akin kanı, neyi sen bilen birge kim adı? Bir iş bilan ketgandilar, xos keladilar. Oyjon siz darvozani oldida ichki ishlar xodim kutib turibdi. Yo'q. Qo'l qo'yib berishingiz kerak ekan. Mayli, hozir qizim. Munisa yaxshimisiz? Akamga Timur qo'ng'iroq qildi. U bilan ko'rishgani ketdilar. Alo. Sevinchim. Nega Timurning yoniga bordingiz?
Asabiyleşme. Men Timur bilan ochiqchasiga gaplashib oldim. Ali aka, sizdan xavotir oldim. Timur sizni bir nima qilib qo'ysa-chi? Men chiday olmayman. Sevinchim, xavotirmi? U taslim bo'ldi. U endi hech qachon bizni bezovta qilmaydi. Rostami? Ha. Siz uni gapiga ishondingizmi? U erkakchasiga gapirdi va so'z berdi menga. Unaqa bo'lsa yaxshi-yu. Lekin ko'nglim g'ash. Ko'nglingni xotirjam qil, sevgilim. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ali aka, kech bo'lib ketdi. Men uyga bora qolay. Dadam xavotir olayotgan bo'lsa kerak. Meni olib ketgani akam kelyaptilar. Men ham uyga yaqinlashib qoldim, sevinchim. Sen tashqariga chiqqan. O'zim uyinga olib borib qo'yaman. Akangni ovora qilma. Maylimi? Xo'p, kutaman bo'lmasa. Dada? Dadajon. Dadajon. Sizni sog'inib ketdim. Men ham seni sog'indim. Men o'zimni olib ketdim, dadajon. Yo'q, qizim. Hali mavrid emas. Dadajon. Nima qilay? Furqat aka meni otam ekan. Sen uni ayblama. U onang bilan seni hayotingni saqlab qolish uchun shunday qildi. Azbaroyi senga mehri kuchliligidan shunday qildi. Inson ba'zida jonidan ortiq ko'rgan insonini saqlab qolish uchun mana shunday undan voz kechishga to'g'ri kelarkan. Dadajon, lekin men uni qabul qila olmayapman. Qabul qilishing kerak, qizim. U ham seni otang, qizim. O'zingni qiynama. Seni qiynalayotganingni ko'rib men qabrimda tinch yotolmayapman. Dadajon, ayting, nima qilay? Sen yashashing kerak. Furqat senga yaxshilik istaydi. Uni yordamini rad etma. Sevinç. Eshitaman. Rano? Ha? Yaxshimisan? Men Sobirman. Kim? Sobirman. Sen bilan ko'rishimiz kerak. Sen Iflos bilan nimaga ko'rishim kerak? Eri meni topib keldi. Sen haqingda so'radi.
Agar xohlasang, qorningdagi bolani meniki deb aytaman. O'zi shunda ham sendan shubhalanyapti. Nima? Uch rozingni. Menga bunaqa tuhmat qilma, tushundingmi? Agar men bilan ko'rishishga rozi bo'lmasang, eringa shunaqa deyman. O'zing hal qil. Bo'pti. Qayerda ko'rishamiz? Ertaga senga qo'ng'iroq qilib, manzilni aytaman. Faqat meni aldashni xayolingga ham keltirma. Eringa bola meniki desam, tamom bo'lasan. Uchirovozingni bo'pti, boraman dedim-ku. Mana bu boshqa gap. Xayr. Rahmat qizim, rahmat. Voy. Keldingmi bola? Ha, keldim oyijon. Voy, o'zim o'rgilay. O'tiring, o'tiring. O'tir. Singling aytdi. Ana bu iflos yaramasni qamoqqa olib ketishibdi. Rahmat. Ha, jazosini oladi endi. Iflos. Kasal deb shuncha yedirib ichirganimizga rahmatimi bu? Asosiysi siz qilmang oyijon. Boshqa bu haqida o'ylamang. Otam qilmishiga yarasha jazo oladi. A nima qilay? O'ylamay desam ham hech xayolimdan ketmayapti qilgan ishi. Asabingizni buzishga arzimaydi oyijon. Hammasi yaxshi bo'ladi. Mayli bola. Joning sog' bo'lsin. Oya, men sevinchni uyga tashlab kelay. Mayli bola. O'zim o'rgilay yaxshi ham shu qizim bor ekan. Oxirgacha meni yonimda turdi-ya. Iloyim sog' bo'ling bolajonim. Endi siz ham bora qoling. Uydagilarga salom ayting, xo'pmi? Xo'p bolajon. Yaxshi dam oling. Ehtiyot bo'lib oborib tashlab kelgin, xo'pmi bola? Xo'p bo'ladi. Shoshma. Menga qara. To'g'risi hech ishongim kelmayapti. To'yimizga ham oz qoldi. Meni ham. Biz qilgan orzular amalga oshyapti. Ha. To'g'risi orzularimiz amalga oshayotgandan juda ham xursandman. Men ham sevinchim. 2 kundan keyin mana shu uyga seni kelin qilib olib kelaman. Aytgancha taklifnomani hal qilish esimdan chiqdi-yu. Endi nima qilamiz? Xavotirma. Tanishim bor. Bugun aytsam, ertaga tayyorlab qo'yadi. Keyin birga tarqatamiz, xo'p? Vahimachi. O'zingiz vahima qilib, o'zingiz hal qilib qo'ya qolasiz. Ha. Mayli. Ketdik. Ketdingmi? Yur. Oho. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Malikam qalaydam oldilar. Yaxshi, rahmat. Doim shunaqa kulib yurgin. Xo'p. Xo'sh, endi shunaqa kayfiyatda qayerga boramiz? Ishgami? Yo'q. Dadam oldilariga, dadam ishxonalariga boraylik. Mayli, ketdik. Yuring. Dada jami ketyapman. Sardorga qarab tursangiz. Ha, qayerga ketyapsan? Zarur, ishim chiqib qoldi-da. Tez borib kelaman. Qizim. Kecha men senga sening haqida gapirgan edim. Bir og'iz indamading ham. Hatto sening bilan ko'rishay ham deb qo'ymading ham. Dada, mana shu ishimni bitirib kelay. Keyin albatta ko'rishamiz. O'zim ham singlim bilan ko'rishgim kelyapti. Xo'p, yaxshi borib kel. Mayli, xo'p, yaxshi o'tiring. Xo'p.
Labet olgan aka. Alo, Temurbek. Birozdan keyin Rano bilan Sabir ko'rishadi. Juda soz. Men ham hozir yetib boraman. O'sha yerda ko'rishamiz. Xo'p, yaxshi, kutaman. Xo'p, yur bolam, choy ichamiz. Yo'q, oyijon. Zarur ishim bor. Shu bilan ketyapman. Qani duo qiling. Voy, ishlaring o'ngidan kelsin bolam. Amin, Alloh akbar. Allohu akbar. Nevaram olib kelasanmi? Bugun olib kelaman, oyijon. Rostdanmi? Ha, oyijon. Hech qachon qaytib ketmaydigan qilib olib kelaman. So'z beraman. Bugundan e'tiboran o'g'lim faqat biz bilan yashaydi. Ha. Mayli, oyijon. Yaxshi o'tiring. Bo'pti, eson omon bo'ling. Ishqil tinchlik bo'lsin-da. Bobola yana nimadir boshlamoqchi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, kiy bolam? Rahmat sizning. Yaxshi yotib turdingmi? Yaxshi dam oldingmi? O'zingiz yaxshimisizlar? Rahmat, xudoga shukr. Sen qalaysan? Rahmat, yaxshi. Bolam. O, ertaga to'ya? Ha. Tayyorgarlik qilyapsanmi? Ha, hojon. Taklifnomalarni boshqatdan chiqardim. Endi ularni tarqatsam, bu yog'i to'yda? Juda yaxshi qipsan. Qarindosh urug'larni hammasini hisobga oldingmi? Hammaga yetadimi ish qilib? Albatta, oyijon. Hammasiga yetadi. Ha, yaxshi. Siz xavotir olmang. Voy, bolam. Osiyo esimga tushib ketdi. U ham juda ham yaxshi qiz edi-ya. Hayoti nima bo'ldi ekan uni? Oyijon, siz siqilmang. Osiyoning hayoti yaxshi. Uni yonida hozir uni sevadigan, qadrlaydigan insoni bor. U baxtli. Siz xavotir olmang? Ha, mayli. Xo'p. Uni ham to'yga aytasanmi? Albatta, oyijon. Bugun borib unga taklifnoma tashlab kelaman. Ha, juda yaxshi. Sen yaqinlarning hammasiga taklifnoma tarqatsang, men qarindosh urug'larga tarqataman. Xo'p. Bugun xolang ham keladi. Sening ham o'qishga bormaydi bugun. To'yga tayyorgarlik qilamiz. Baraka topsin. Yaxshi. Ha, aytgancha, restoranni gaplashib qo'ydingmi? Ha, telefonda gaplashdim. Endi xudo xolasa, kelinizg bilan bugun borib ko'rishib gaplashib olamiz. Ha, juda yaxshi. Qani iloha, amin. Ilohim qursa qaringlar. Yuzlaring yorug' bo'lsin. Yigit boshing egilmasin. Ishlaringda omadingni bersin. Ilohim baxtli, saodatli bo'linglar, bolajon. Omadingni bersin. Alloh akbar. Ol bolam, choyini ich, ol. Ol shirinligim. Oy jonim, shoshib turibdim. Menga ruxsat bering, ketaman. Borib ishlarni hal qiling. Mayli, bolajonim, yaxshi borib kelgin bo'lsin. Rahmat, oyijon. Kech qolib ketmagin, bola. Yaxshi qolinglar. Yo'llaring bexato bo'lsin. Yaxshi borib kelgin. Xo'p, oyijon. Ol qizim, tez-tez choyini. Xo'p, aka. Ol. Xo'sh, nima gaping bor edi, gapir. Assalomu alaykum, to'g'ri. Va alaykum assalom. Keldingizmi? Yaxshimisiz? Ha, rahmat. Xudoga shukr. Hammasi tayyormi? Ha, tayyor. Hammasi joyida. Sabr qayerda? Ichkarida, o'sha belgilangan joyda turibdi. Ketdik. Qani ketdik. Sog'in turvarding u jonim. Nima? Nima deyapsan? Seni sog'indim deyapman. Kiyozimga. Tort qo'lingni, iflos. Bu nima qilganing? Esing joydami? Toming ketganmi nima balo? Nega qo'rqayapsan? Axir necha kunlar birga bo'lib, endi o'zingni begona olyapsanmi? Ha, jonim. Og'zingga qarab gapir.
Qani kech. Yaqinlashma. Qo'y vor qulimni. Iflos, qo'y vor dedim senga. Mana. Buni hayot jazmaning bilan ushlab oldim. Yo yana tonasanmi? Qanaqa jazman Temur aka, siz joydami? Bu o'sha meni mana shu o'g'irlab ketgan edi. Yolg'on gapirma. Bu seni jazmaning. U seni o'g'irlamagan. Sen shunchaki u bilan qochib ketgansan. Bas qiling Temur aka, jazman emas deyapman. Xo'p, mayli, jazmaning bo'lmasa. Sen bu yerda nima qilyapsan? Nimaga u bilan ko'rishding? O'zi meni chaqirdi. Chaqirsa nimaga kelding? Temur aka, o'z og'zing bilan jazmaning chaqirganini, shu yergacha kelganingni aytding. Rano jonim. Temur aka, nega yolg'on gapiryapsan? Axir 3 kunlab yonimda qolding-ku. Sen erim bilan ajrashib, orani ochib kelaman deganding, va'da berganding menga. Iflos, tuhmat qilma. Hozir seni qo'rqib o'ldiraman, tushundingmi? Endi bu yerdan tez qoch. Shunaqa tez qochkinki, hech qachon seni topa olmayman. Va'da beraman, seni qidirmayman. To'lxon aka. Labbay. Birzikiga qo'ng'iroq qilib, Sobir berkingan joyni tez ayting. Uni o'zlar topishsin. Yaxshi. U otamni o'ldirgan. U qotil. Otamni o'ldirgan qotil jazosiz qolmasligi kerak. To'g'ri aytasiz. Iltimos. To'lqin aka, yordam chaqiring. To'lqin aka. Labbe. Tez yordam chaqiring. Alo. Tez yordammi? Dada? Dadajon. Qizim. Dadajon. Men sendan hech qachon ota so'zini eshitmasam kerak deb o'ylagan edim. Rahmat qizim. Meni to'g'ri tushunganing uchun rahmat. Men opam bilan ham tanishmoqchiman, dadajon. Opang ham sen bilan tanishmoqchi edi o'zi. Hozir bir ishimni bitiraman, tez qaytib kelaman deb aytgan edi. Hozir qo'ng'iroq qilaychi. Qilingchi. Alo. Alo, qizim? Assalomu alaykum. Bu meni qizim Ra'noning telefonimi? Ha, ha, qizingizning telefoni. Bu hozir shu yerda, shifoxonada. Nima qildi qizimga? Shoshilinch olib kelishdi, yiqilib tushgan. Keyin homilasi nobud bo'lgan. Homilasi tushib qoldimi? Ha. Qaysi shifoxonada? Markaziy shifoxonada. Tushunarli. Men hozir yetib boraman. Xo'p. Opamga nima qildi? Shifoxonaga tushib qoldi. Homilasi nobud bo'pti. Men ham boraman siz bilan. Yo'q qizim, senga hayajonlanish, stress mumkin emas. Osiyo, yaxshisi dadangni aytganlarini qilaylik. Seni hozir tobing yo'q. Opangni ham ahvoli yaxshi bo'lmasa senga ta'sir qilishi mumkin. Men o'zim hozir borib, opangni holidan xabar olib kelaman. Keyin senga qo'ng'iroq qilaman, xo'pmi? Bo'ptimi? Men ketdim. Xo'p.
hazır. Assalomu alaykum. Ke. Yaxshimisiz? Tushunmadim. Sen menga qarang. Voy, nimaga san deysiz? Xudoga shukr, biz sud buyrug'i bilan kelganmiz. Mana bunisi DNKni nusxasi. Mana. Bola mana shu uyga merosxo'r. Mana bugundan boshlab mana shu uyda yashaymiz. Bola canım, Xudo xolasa bu uy bizning ham uyimiz. Siz o'ylab gapiryapsizmi? Bu meni nabiram Kamron. Sizning o'g'lingiz qandoq merosxo'r bo'lsa, meni bolam ham shunaqa merosxo'r. Demak, bu uyda yashashga haqqimiz bor. Qara bolam, yur kira qolamiz. Senga qaysi qavat yoqadi? Ikkinchi yoki birinchi qavat? Ey! Endi menga shu yetmay turgandi. Qachon qutulaman men bulardan, ha? Nega kelding? Nima qilyapsan bu yerda? Bobur aka bilan gaplashib olishim kerak edi. Menga qara, yo'qol bu yerdan. O'g'lim, iltimos. Said. Qo'y var uni. Bobur aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nega kelding? Bobur aka, qilgan ishlarim uchun men sizlardan kechirim so'ragani keldim. Juda katta ahmoqlik qildim. İltimos, meni kechiring. Men endi tavba qildim. Men hamma xatolarimni tushunib yetdim. İltimos, gunohimdan o'ting. Shuncha ishni qilib qo'yib, bitta kechirim so'rasam kechirib yuboradi deb o'yladingmi? Yo'qol ko'zimni. Bobur aka, iltimos, meni eshiting. Men ko'chada qolib ketdim. İltimos, meni qiynamang. Men sizni polisda ishlab hamma xatolarimni aybimni yuvaman. İltimos, meni qayta ishga olinglar. Dada, siz kechirganingiz bilan bu do'st bo'lmaydi hech qachon. Bu iflos hozir sizga yalinib, ertaga Bobur akaning o'zi meni yalinib chaqirib oldi deydi. Kechirmang uni, dada. Bobur aka, yo'q. Iltimos, men sizlarga yalinib yolvoraman. Men tavba qildim. Men o'zgardim. Men butun umr sizlarga sodiq bo'lib, hamma xizmatingizni qilaman. Faqat kechirsanglar bo'ldi. Bobur aka, meni kechirishingiz kerak. Bunga sababim bor. Nima sabab? Men Timur bilan yarashib oldim. Bu ertaga Alini to'yini buzmoqchi. Nima? Agar meni kechirsanglar, uni hamma rejalarini aytib beraman. Ko'rdingizmi, dada? Bu yana o'sha sotqinligini boshladi. Qanaqa qilib ishonasiz, dada, bunga? Bu sotqinlik emas. Men sizlarga sodiqligim uchun bu yerga keldim. Timur nima qilmoqchiligini men sizlarga aytmoqchiman. Kechirdim. Gapir. Xullas, Timur ertaga to'yi buzmoqchi. U to'yxonaga kelib janjal ko'tarmoqchi. Lekin men bunga yo'l qo'ymayman. Men o'zim uni har qanaqasiga bu rejasini barbod qilaman. Faqat iltimos, meni kechiringlar. Tushunarli. Iltimos, Bobur aka, meni ishga qaytarib oling. O'z lavozimimga. Bundan keyin buna xatolarni qilmayman. Aytganinglarni qilib, jimgina ishlayman. Faqat kechirsanglar bo'ldi. Dada, iltimos sizdan. Bunaqa qilmang. Men uni kechiraman. Dada, rahmat. Bekor qilyapsiz lekin. Nima qilayotganimni o'zim yaxshi bilaman, Said. Sen esa xursand bo'lma. Seni o'z lavozimingga qaytarib oladigan ahmoq yo'q. Sen hech qachon boshqaruvchi bo'lmaysan. Seni oddiy xodim qilib ishga olaman. Xohlasang shu. Mayli. Shunisiga ham rahmat, Bobur aka. Hamma aytganlaringiz qilib, Xudo xolasi ishonchingizni oqlayman. Xo'p, bo'lmasa men ishga boraversam bo'ladimi? Boraver. Biz bugun ishga bormaymiz. Rahmat. Unda men ishga ketdim. Rahmat. Dada, bu nima qilganingiz? Hamma yoqni dabdalasini chiqargan, iflosni yana qaytarib ishga olyapsizmi? O'g'lim, hozir boshqa ilojimiz yo'qligini o'zing ham tushunib turibsan. Ana bu loyiha azamatsiz amalga oshmaydi. Bundan xabaring bor. Dada, lekin... Bo'ldi o'g'lim, bas qil. Bu narsalarga e'tibor berma. Eng muhimi ertaga singlingni to'yi. Tinchgina o'tsa bo'ldi.
Keyin ana o shartnomani hal qilamiz. Men senga so'z beraman. Shartnomaga qo'l qo'yilgandan keyin bu iflosni qaytib ko'rmaymiz. Ha, dedi. Ertaga Timur to'yni buzadi dedimi? Ha. Shuning uchun do'stlaringni yig'. O'zing ko'z-quloq bo'l. Temur rejasi amalga oshmasligi kerak. Bo'pti dada, unda men ishga boraman. Mayli. Ishxonaga borganingda azamatga ko'z-quloq bo'l. Men esa uyda qolib, to'y harakatlari bilan shug'ullanib turaman. Bo'pti dada. Xo'p. Bularni endi tarqatishimiz kerak. Birinchi bob Osiyodan boshlaymiz. Bu ishimiz noto'g'ri bo'ladi menimcha. Yo'q. U menga ko'p yaxshilik qilgan. Unga bermasam xafa bo'ladi. Mayli, lekin uni sizda ko'ngli bor-ku. Shuni bila turib, uni to'yga taklif qilasizmi? Rashk qilyapsanmi? Gap rashkda emas. U bechoraga taklifnoma bersangiz, ko'ngli vayron bo'ladi. Lekin baribir u xabardor bo'lishi kerak. Agar uni to'yga aytmasak, uni oldida xuddi yashirincha ish qilgan bo'lamiz. Ikkalamiz birga borsak, balki u taqdirga tan berar. Meni unutar. Mayli. Qani ketdik. Qonunda belgilangan tartibga ko'ra, qizingiz Munisa Ismoilovani o'g'irlagan Botir Ismoilov ustidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tergov jarayoni davom etyapti. Shunga ko'ra, sizdan bir ikkita ko'rsatma olishim kerak. Sizga bir necha savollarim bor. Bemalol. Faqat biznikida ertaga to'y, o'g'limni uylantiryapmiz. Shuning uchun iltimos, shu ishlar tezroq bo'lsin. Tushunarli opa. O'zi Botir Ismoilov voqea joyida qo'lga olinganligi sababli aybi isbotlangan. Jabrlanuvchi sifatida sizdan bir ikkita ko'rsatma olishimiz kerak bo'ladi. Shu bilan sizni boshqa bezovta qilmaymiz. Rahmat. Qulog'im sizda. Botir Ismoilov sizni sobiq eringiz bo'ladi, to'g'rimi? Ha. Afsuski, ha. U uyingizga qachon kelgan oxirgi marta? Dada. Qizim. Dada. Menga tuhmat qilishdi. Sezdim qizim. Men senga ishonaman. Dada. Temur akam bolamni tortib olmoqchi. Shuning uchun ham ana shu ishni uyushtirdi. Bo'ldi. Tinchlan. Yig'lama qizim. Men bor ekanman. U bu ishni qila olmaydi. Men bunga yo'l qo'yib qo'ymayman. Dada. Temurdan hamma narsa kutsa bo'ladi. Qizim. Qo'rqma. Meni aybim yo'q dada. O'sha erkak meni sobir chaqirdi. U meni o'g'irlab ketgan edi. Men haqimda aytsang, o'zingni ham, onangni ham o'ldiraman deb qo'rqdi. Shuning uchun hech kimga indamadim. Nega u yerga yana bir marta bording qizim? Qorningdagi bola. Endi ketib, eriga aytaman deb shantaj qildi. Yo'qolib qolganimdan keyin Temur aka menda shubhalanib yurgandi. Menga aytishing kerak edi qizim. Shoshib qoldim. O'zim hal qila olaman deb o'yladim. Ha qizim, ha qizim, ha. Mayli. Bular ish bo'ldi. Endi o'zingni qo'lga ol. Endi o'g'ling uchun ham, men uchun ham o'zingni qo'lga olishing kerak.
Sen bir yerge nimaga keldin? Sizlarni to'yga taklif qilish uchun. Baxtli bo'linglar. Xo'p. Rahmat. Albatta boramiz, Shohruh aka. Boramiz. Biz ham Shohruh akam bilan juda ham baxtlimiz. Xullas, sizlarga ham baxt tilaymiz. Osiyo, senga ham juda katta rahmat. Shohruh bilan baxtli bo'linglar. Sen ham baxtli bo'lishga loyiqsan. Rahmat. To'yga albatta o'tinglar. Mayli, rahmat. Albatta boramiz. Mayli bo'lmasin. Ketdim. Mayli yuring. O'tir. Osiyo, bo'ldi qil. Osiyo. Osiyo, sen ham menga yordam berishing kerak. Men senga yordam beryapman-ku. Bo'ldi, tura qol. Bo'ldi qil, Osiyo. Bobur akani o'g'li bilan o'rtaylada munosabat bor shekilli. To'g'risi kelib o'ylab bir-biringizga juda ham mos. Sud bo'lib qaror chiqmaguncha hech kim sizga bolangizni olib bera olmaydi. Temurda ham narsani kutsa bo'ladi. Hozir meni bolamdan ayirish uchun yana bir nimalarni o'ylab yurgandir. Ularga Temur rejasini aytdim. Mana hozir ofisda o'tiraman. Qolganini ko'rishganda aytaman. Olovli yurak. Olovli yurak. Yurak. Olovli yurak. Olovli yurak. Mart yigitning ko'ksida sarson birgina tilak. Do'st va sevgi ichida qolgan olovli yurak. Jon qiynalar har zamon kecholmaysan hech qachon. Ikkisi ikki gumon sevgi bir yon do'st bir yon. Soxta do'sta oqibat soxta yor va'dalari. Mardlar uchun faqat taqdirning zarbalari.